Necha $1000 beramiz. Hammaga salom, hurmatli kuzatuvchilar. Men O'zbekiston Respublikasidan keldim. Teri dermatologiya kasalliklariga qiziqqanim uchun bu yerga meni yetaklab keldi. Ozarbayjon Respublikasida Naftalan sanatoriyasi juda ham ajoyib joy ekan, menga juda ham yoqdi. Лечения lari, naftalan vannalari terimizga juda ham yaxshi foydalari bor ekan. Asl shifosi naftalan vannasi hisoblanadi. Teridagi barcha kasalliklarni yaxshi davolab beradi. Psoriaz kasalligi deysizmi, jamiki dermatologiya kasalliklari uchun eng shifo bu naftalan vannasi ekan. Naftalan Central sanatoriyasida uzoq yurtdan, uzoq davlatdan kelgan mehmonlarimiz uchun juda ajoyib sharoitlar bor. 3 mahal ovqatlanish, шведский stollar haqiqatda zo'r. Men o'zimga ham juda ham yoqdi. Har kuni kechqurun soat 9 dan keyin konsert, madaniy hordiqlar, asabiy bo'lgan insonlarga ham juda ham ajoyib sanatoriya, havosi juda ham toza, atrof juda ham yaxshi, sokin joylar ekan. Naftalan Central sanatoriyasi hamma uchun shifoli joy hisoblanadi. Kelinglar, dam olinglar, maza qilib shifo topinglar. Hammaga tavsiya qilaman.